Dadajon, shashlik yegim kelyapti. Yurchi. Assalomu alaykum aka. Shashlik nechi puldan? 10 ming, 12 ming aka. Assalomu alaykum. To'rg'amchi bor. To'rg'amchi bor aka. Nechta qo'yaylik? Siz olavering, men sizdan keyin olaman. Xo'p, rahmat. Qanchadan beri olib beraman deysiz? Olib bering bir marta. Bering, endi yegim kelyapti. Aka plyus chiqib qoldi. Yo'q, adashmayapsizmi? Yo'q. Cho'ntagingizdan plyus olayotganda plyus chiqib qoldi. Rahmat aka. Ana dada, pulingiz bor ekan-ku, endi olib bering. Aka, 3 ta bering. Qancha olamiz, o'g'lim? Badavlat gap kishilar yaxshi eshitinglar, Alloh sizlarga beradi. Ihyoyi Ulumuddinda bir hadis bor ekan. Banda sarflaganiga yarasha beradi. Ko'p sarflasangiz ko'p beradi. Qizg'ansangiz bermaydi.